Qo'qon. Ushbu manzil qadimgi Davan davlatining bir qismi bo'lgan. 18-asrga kelib, Qo'qon xonligining poytaxti va mintaqaning diniy markazi sifatida faoliyat yuritgan. Manbalarga qaraganda, o'sha vaqtda bu yerda 40ga yaqin madrasalar va 300dan ortiq masjidlar bo'lgan. Farg'ona vodiysiga kirishda qulay geografik mavqei tufayli Qo'qon buyuk ipak yo'lidagi muhim nuqta edi. Qo'qonda savdo, shuningdek, badiiy hunarmandchilik yaxshi rivojlangan. Bugungi Qo'qonning asosiy va eng ajoyib me'moriy merosi xonlikning gullab-yashnash davriga tegishli. Ta'kidlash kerakki, ko'plab me'moriy inshootlar bugungi kungacha saqlanib qolmagan. Ammo saqlanib qolgan qismining o'ziyoq Qo'qonning avvalgi kuchi va mavqei to'g'risida yetarlicha ma'lumot beradi. Qo'qon Chorsu maydonining asl bezagi qadimiy jami masjididir. Shaharliklar o'z shaharlarini ushbu muhtasham masjidsiz tasavvur qila olmaydilar. Jami majmuasi haqida so'z borar ekan, bugungi kunda ham, tarixda ham, Qo'qon shahri hayotida o'ziga xos ahamiyatga ega bo'lgan tarixiy maskanlardan biri hisoblanadi. Tarixda juda ham katta xonlik hisoblanmish Qo'qon xonligining jami, masjid va madrasasi bo'lganligi bilan ahamiyatga molik bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda esa Qo'qon shahrida amaliy san'at va hunarmandlar markazi joylashganligi bilan ahamiyatlidir. Ushbu majmuaga tashrif buyurar ekansiz, birinchi bo'lib ko'zga tashlanadigan jihati bu majmuadagi ayvonlardir. Ayvonlar esa har xil tarixga ega, ya'ni o'ziga xos tarixga ega bo'lgan ayvonlar bilan tanishishingiz mumkin. Aslida bu majmuaning tarixi uzoq o'tmishlarga borib taqaladi. Ya'ni bu yer 10-asr, ya'ni islom dini kirib kelgandan boshlab O'rta Osiyoga, ya'ni doimiy ravishda vaqf yerlariga ajratilib, masjid va madrasaning o'rni hisoblangan. Lekin biz bugungi kunda ko'rib turgan majmuamiz esa aynan 1812-1816-yillarga tegishli bo'lgan 19-asrga xos me'moriy yodgorlik hisoblanadi. Bu yerga asos solgan Qo'qon xonlaridan biri Amir Umar xon bo'lib, ya'ni 19-asrni boshlariga tegishli majmua hisoblanadi. Hovlining g'arbiy qismini yuzlab yog'och ustunlardan iborat ayvon egallaydi. Ular mustahkam va qattiq qarag'ay daraxtidan tayyorlangan. Ustunlar turli xil naqshlari va ranglari bilan kishini hayratga soladi. Ular o'z vaqtida oltin suvi yugurtirilib ishlangan. Ustunlar kvadrat marmar poydevorlarga o'rnatilgan. Ayrim manbalarga ko'ra, ular bu yerga Hindistondan olib kelingan va bu ustunlar mahalliy xonlarga berilgan. Xuddi shu ustunlarning 10tasi xonaqoning ichida joylashgan. Tarixiy ayvonimizni juda ham salobatli, ko'rkam 98ta ustunlar ko'tarib turadi. Ushbu ustunlar hammasi aynan o'zini davriga tegishli, ya'ni original ustunlar hisoblanadi. Ushbu ustunlar o'sha davrda Qo'qon xonligi hududiga qarashli bo'lgan Ashoba qishlog'idan keltirilgan tog' teragidir. Daraxtlar juda ham qattiq bo'lganligi uchun, zichligi uchun hatto mahalliy aholi tilida temir daraxtiga ham qiyosiy ma'noda o'xshatilgandi. Ustunlar juda ham chiroyli naqshlar bilan bezatilgan. Bundan tashqari, ayvonda mavjud bo'lgan mehroblarning ustunlari muqarnaslar bilan ajratilgan. Muqarnaslar ustunlarning yuqori qismiga yanada ko'rkamlik bag'ishlash uchun qo'yilgan bo'lib, yog'och o'ymakorligi, duradgorlikning eng murakkab uslubi hisoblanadi. Muqarnaslarning juda ham kattalarida 700 tagacha bo'lgan bo'lak ishtirok etib,
ahamiyatli tomoni umuman miq ishlatilmasdan mayda-mayda bo'laklar gulini guliga moslab turib, yilimlab ishlab chiqaradigan uslub hisoblanadi. Bu esa kishidan juda ham katta sabr va toqatni talab etadi. Umuman yog'och umakorlik juda ham sabrli bo'lishga o'rgatadi kishilarni. Bundan tashqari ayvonni pastki qismida ustullar mavjud bo'lib, ekspozitsiyaning yuqori qismida joylashgan ustullar Qo'qonda joylashgan Xudoyorxon urdasida restavratsiya natijasida 2000-yillarda ayrim ustullar yaroqsiz holatga kelib qolishi natijasida almashtirilgan ustullar hisoblanadi va sal pastroqda joylashgan ustullar esa naqshinkor ustullar. Bular aynan Qodirjon Haydarovning o'z qo'llari bilan yasagan ustullari hisoblanadi. Bu ustullar ham o'zining naqshlari bilan, o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. 1852-yilda Xudoyorxon tomonidan Jomi masjidi yonida g'ishtli minora qurilgan. Yuqori qismida 6 burchakli konussimon chiroq bor. Minoraning ichkarisida aylanma narvon bo'lib, ibodat qilish uchun kuniga 5 marta chaqiruv bo'lgan. Minora qurilganidan 5 yil o'tgach, Xudoyorxon masjidni tiklash uchun eng yaxshi ustalar va rassomlarni taklif qilgan. Shu maqsadda u vaqfdan olingan 2 yillik daromad masjid va madrasani saqlash uchun mo'ljallangan yerlardan foydalanishni buyuradi. Ushbu minora 23 metrni tashkil etadi. Ichida ilon izi bo'ylab 50 ta zinasi mavjud bo'lib, qadimda, ya'ni masjid va madrasa bo'lib bino xizmat qilganda azon chaqirish uchun, ya'ni namozga o'z vaqtida yetib kelish uchun chorlangan. 5 vaqt namozdan oldin azon chaqirishda foydalanilgan. 18-19 asrlarda Qo'qon shahrida qadimda 250 dan oshiq mahallalar mavjud bo'lgan bo'lsa, har bir mahallani o'zini masjidi bo'lgan. Va jomiyadan kelgan, ya'ni minoradan kelgan azon tovushiga qarab turib, ular o'zlarida namoz vaqtlarini belgilaganlar. Yana bir ahamiyatli jihati bu tarixiy obidani bu yerda madrasa ham joylashgan. Madrasa ham o'z davrida o'zining eng mashhur ziyoli kishilari uchun xizmat qilgan ilm dargoh hisoblanadi. To'liq diniy va dunyoviy ta'limlardan ushbu madrasada ilmi toliblar dars olganlar. Bilimlar 7 yildan 14 yilgacha ushbu madrasada berilgan. Qo'qon xonligidagi eng nufuzli, eng ko'zga ko'ringan madrasalardan biri hisoblangan. Qo'qonning asosiy masjidi ayvon tokchasi, tosh daraxt deb nomlangan. Tashqi devorlari oddiy g'isht ishlanmalardan farqli o'laroq, masjidning asosiy jabhasi va ichki qismi nihoyatda nafis bezatilgan. Farg'ona vodiysiga xos uslubda ishlangan bo'lib, shift geometrik va gul naqshlari bilan bo'yalgan. Devorlari rangli ganchlardan yasalgan mozaikaning o'ziga xos uslubidagi naqshlari bilan bezatilgan. Majmuaning o'ng qismida joylashgan ayvon tarixiy ayvon, ya'ni 1812-16 yillarga tegishli. Ayvon 100 metrdan iborat. 100 metrli ayvonda ustunlar soni 98 ta. 98 ta ustunga bitta minorani qo'shib hisoblaganimizda 99 soni kelib chiqadi. Bu islom dinida Allohning nomlariga ishora tarzida qurilganligini bildiradi. Ayvonning yuqori shift qismida esa katak-kataklar mavjud bo'lib, bu kataklar 4 ta ustunni birlashtirib turadi, bitta katak. Kataklar soni 114 ta. 114 ta bo'lishi esa Qur'oni Karimdagi 114 ta suraga ishora tarzida qurilganligini bildiradi. Ayvonning o'rtasida bino joylashgan bo'lib, bino xonaqo qishki masjid vazifasini bajargan. Bizga ma'lumki, milliy me'morchiligimizda ayvon qurish haligacha davom etadi. Nafaqat tarixda, balki bugungi kunda ham ayvonlar quriladi. Ayvon binodan tashqarida bunyod etiladi. Lekin bizni ushbu tarixiy obinaning o'rtasida, ayvonning o'rtasida bino joylashganligi esa shaharning iqlimidan kelib chiqqan holda me'morlar shu usulni qo'llashgan. Sababi Qo'qon shahri juda ham Sirshamol shahar hisoblanadi, qadimgi nomi Xo'qand bo'lgan. Ya'ni forsiydan tarjima qilganimizda shamollar shahri degan ma'noda keladi. Aynan shamol paytida chang to'zondan saqlasin degan maqsad ko'zda tutilgan. Ayniqsa yoz oylarida birdaniga kelgan shamol juda ham changli ob-havoni
ko'tarib chiqardi. Shunda namoz o'quvchilar uchun qulay bo'lsin degan maqsadda ayvonning o'rtasiga xonaqoni binosi barpo etilgan. Bu yerda bir vaqtning o'zida 5000 dan ziyod kishi namoz o'qish imkoniyatiga ega bo'lgan. Shu sababli juda ham katta hududni o'z ichiga oladi. Ro'para qismida joylashgan ayvon esa yillar davomida asl holini yo'qotib, 1975-80 yillarga tegishli ayvon. Bu ayvonda juda ham chiroyli ustunlar mavjud bo'lib, ustunlar Qo'qonlik mashhur usta Qodirjon Haydarovning shogirdlari tomonidan 75-80 yillarda qurilgan. Ushbu ustunlar ko'rkamligi jihatidan, guli naqshlari jihatidan biri-birini takrorlamaydigan juda ham chiroyli naqshlar bilan qoplangan. Naqshlar chuqurligi 2 sm tashkil etadi va Qodirjon Haydarovning o'ziga xos maktabi ham aynan mana shu sababli alohida maktab bo'lib ajralib chiqqan, chunki chuqur naqshlarga asos solgan usta hunarmand hisoblanadi. Yana bir ayvonimiz esa 2019 yilda Qo'qon shahrida juda ham katta tarixiy voqelik yuz berdi. Ya'ni dunyoda faqatgina 30 dan ortiq mamlakat sazovor bo'lgan Jahon hunarmandlar shahri maqomiga shahrimiz ega bo'ldi. So'nggi 2019 yilda qurilgan ayvon esa mashhur usta Muhammadali Yunusov tomonidan barpo etildi. Muhammadali Yunusov esa aynan mana shu festivalda Qo'qon hunarmandlar festivalida Gran-pri sohibi bo'lganligi bilan ahamiyatlidir. Va majmuada shuni yana bir bor ta'kidlab o'tishimiz mumkinki, kirganimizda 3 asrga teng bo'lgan ayvonlar bilan tanishishimiz mumkin. Bundan biz nimani xulosa qilib chiqarishimiz mumkin? Ya'ni Qo'qonda qadimdan yog'och uymakorligi juda ham ma'lum va mashhur bo'lgan va har bir davrni o'ziga xos ustalari, o'ziga xos san'at asarlarini yaratishgan. Bu esa bu yerda o'z aksini topadi. Bundan tashqari tarixiy ayvonimizning yuqori qismida juda ham chiroyli naqshlar bilan bezak berilgan. Ushbu naqshlar islimiy va girih uslublari bilan bezatilgan. Islimiy bu o'simliksimon naqshlarga nisbatan aytilsa, girih shakllar esa geometrik shakllardan foydalanilgan shakllarga nisbatan aytiladi. Muzeyimiz asosan amaliy san'at buyumlari bilan boyitilgan. Hozirgi turgan zalimiz amaliy san'at ko'rgazmalar zali hisoblanadi. Ushbu zalimizda hunarmandchilikning san'at darajasiga ko'tarilgan turlari mavjud. Ushbu ekspozitsiyadan bofandalik, kulolchilik, zargarlik, kashtado'zlik, do'ppado'zlik, miskarlik kabi eng mashhur hunarmandchilik namunalari joy olgan. Zargarlik haqida so'z borar ekan, bir ibora yodimga tushdi. Aytiladiki, dunyoda hatto bitta ayol zot qolgan bo'lsa ham 10 ta zargarga ish topiladi degan ibora mavjud. Dar haqiqat ayollarimiz hatto shu ibtidoiy jamoat tuzumi davrida ham o'zini ayolligini qilgan. Sababi, masalan, qadimgi manzilgohlardan topilgan taqinchoqlar so'zimizni yaqqol isboti. Pop tumanida 1987 yilda qazishma ishlari olib borilish natijasida bu yerda qadimgi 5-7 asrlarga oid qabriston topilgan va bu qabristonni juda ham ko'plab munchoqlar va ayollarning zeb-ziynat buyumlari topilgan. Juda ham ko'plab zeb-ziynat va munchoqlar topilganligi uchun bu yerga Munchoq tepa nomi berilgan. Bu ham bejizga emas. Demak, bugungi kunda ham bu narsa o'zining ahamiyatini hech ham yo'qotgani yo'q. Qadimgi zargarlik buyumlarimiz bugungi zargarlik buyumlaridan hajmi jihatidan keskin farq qilgan. 18-19 asrlargacha bo'lgan, 20 asrning boshigacha bo'lgan zargarlik buyumlari hajmi juda ham katta. Bugungi kundagi zargarlik buyumlari esa hajmi bir oz kichraygan. Lekin har bir zargarlik buyumining o'ziga xos ahamiyati bo'lgan. Misol uchun quloqqa sirg'alar taqilgan, qo'llarga bilazuk, uzuklar taqilgan, sochlarga soch popuklar taqilgan, peshonaga peshona band va ularni o'zini har bir taqinchoqning vazifasi bo'lgan. Misol uchun peshona band taqilganda o'z nomi o'zi bilan, ya'ni shu forsiydan kelib chiqadi bu so'zni kelib chiqishi ham turmushga chiqqan ayol degan ma'noda, ya'ni peshonasi band turmushga chiqqan degan ma'noda kelgan. Yoki soch popuklarimiz shu jamalak qilib qizlarni sochlariga ulab taqilganda ularni shu gavdasini tekis va silliq tutishini
ta'minlab bergan deyiladi. Soch popuklarini uchlariga har xil kumushdan, misdan yoki har xil metallar qorishmasdan bezaklar qo'shib qo'yilgan bo'lib, ushbu metallar og'irligi jihatidan ularni gavdasini tekis ushlab turish uchun xizmat qilgan ham deyiladi. Tabiiyki, yer yuzi xalqlari rang-tusi, tili va urf-odatlaridan tashqari bir ko'rishda milliy liboslari bilan farqlanishi barchaga ayon. Bugungi zamon shiddati esa qanchalik tez bo'lmasin, tarixga asoslangan milliy o'zlik doim dolzarbligicha qolaveradi. Shunday ekan, milliy kiyimlar qaramaydi, o'z did va nafosatini yo'qotmaydi. Ana shu o'ziga xoslikni Qo'qon liboslarida ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, Farg'ona libosi haqida gapiradigan bo'lsak, Farg'ona libosi o'ziga xosligi bilan doimo ajralib turgan. Yozda yozga xos liboslar, bahorga bahorga xos liboslar, qishda esa qishki mavsumga xos liboslari bilan ajralib turgan va matolar, ya'ni milliy matolarimizning deyarli barcha turlari Farg'ona vodiysi, umuman Qo'qon ahli, Qo'qon hunarmandlari tomonidan qadimdan va hattoki bugungi kungacha ham an'ana sifatida to'qib davom ettirib kelinmoqda. Va ular o'zini xaridorgirligi bilan doimo ajralib, kishilarni o'ziga jalb qilib turgan. Sababi matolarning ipaklari, matolarning xomashyolari hammasi tabiiy o'zimizning iqlimda yetishib chiqqan buyumlardan iborat bo'lgan. Shu sababli matolarimizga, milliy matolarimizga, aynan Farg'ona vodiysi matolariga qiziqish hamisha katta bo'lgan. Masalan, atlas yoki adras matolarimizni oladigan bo'lsak, deyarli hamma ayolga bu matolarimiz yarashadi. Uni hamma kamalakni 7 xil jilosini bu matoda topishimiz mumkin va qanaqa yoshda bo'lishdan qat'i nazar ayollarga bu matolar o'ziga xos nazokat bag'ishlashi bilan ajralib turadi. Qadimda keng liboslar juda ham urf bo'lgan, lekin bu keng liboslarga har xil nimchalar qilingan. Kalta va uzun nimchalar liboslarni ustidan ayollarning qomatini chiroyli ko'rsatib turish uchun chevarlar tomonidan o'ylab topilgan chiroyli buyumlar sarasiga kiradi. Yoki ustki kiyimlar, xalatlar bo'lgan, ustki choponlar deyilgan, ayollarda ham, erkaklarga ham o'ziga xos bir-birini ajratib turuvchi choponlar kiyishgan. Masalan, erkaklar ko'proq to'q rangli matolarda liboslar kiyishgan bo'lsa, ayollarniki esa aksincha yorqin ranglardan iborat bo'lgan. Va ayollarning yoshiga qarab turib ham matolarni rangidan ajratish mumkin bo'lgan. Masalan, juda ham yorqin rangli qizil, pushti, sariq tusli matolarni yosh qiz juvonlar kiyishgan bo'lsa, oq, qora, ko'k, ko'kish, havorang kabi ranglardagi matolarni asosan yoshi katta ayollar tomonidan suyib kiyilgan. O'zbek do'ppilari o'zining rangi, tikilishi va qiyofasi bilan butun dunyoga mashhur. Chunki u nafaqat bosh kiyim, balki o'ziga xos munosabat vositasidir. Albatta, zamonlar o'tishi bilan do'ppilardagi naqshlar ham o'zgarib boradi. Lekin har bir manzilning milliy ruhiyatini sezdirib turishi bilan ahamiyatli bo'ladi. Do'ppi o'z egasi haqida, yoshidan yashash joyiga qadar hamma narsani aytib berishi mumkin. Mahalliy xalq orasida ba'zi bezaklar yomon ko'zdan himoya qilsa, boshqalari boylik, omad va farovonlik keltiradi degan qarashlar bor. Milliy bezak turlari haqida gapirganimizda do'ppilar haqida gapirmasligimizni menimcha iloji yo'q. Chunki do'ppilar erkaklarimizni ham, ayollarimizni ham milliy bosh kiyimi hisoblanadi. Erkaklarimizniki ayollarning do'ppisidan bugungi kunda albatta farq qiladi. Lekin 19-18 asrlarda erkaklar do'ppilari ham o'zini rang-barangligi bilan, har xil bezak turlari foydalanganligi va kashtalardan foydalanganligi bilan unchalik farqi ahamiyati bo'lmagan. Ya'ni sallalar bilan o'ralgan do'ppilar
رنگی بودن، جدا هم کشتالرگه باي بودن. و برمی تو قیز 80 یلرگه چه بندی روبلر کیلگن. لکن برمی تو قیز 80 یلردن کین، ارکیلر آرسته، سیکین استالیک بلن رنگلر کمی باشلگن و رنگی دوپ دیارلی ارفتن سیکین استالیک بلن چکا باشلگن. بیگنگی کنده اسه فقط گنا ارکیلرمز آرسته آق قاره و بخمل تسلی دوپلر ارفته. Ayollarimizni do'ppilari esa roqi do'ppilar bo'lgan. Mana shu roqi do'ppilar o'zini rang-barangligi bilan, chiroyli kashtalari bilan, naqshlari bilan, nafisligi bilan erkaklarning do'ppilaridan ajralib turgan. Va bu o'ziga xos ayol kishiga chiroyiga chiroy qo'shish bilan xizmat qilgan. Do'ppilarni ko'proq turmushga chiqqungacha bo'lgan davrda yosh qiz juvonlarimiz suyib taqqanlar. Bugungi kunda ham ushbu do'ppi do'zlik san'ati Qo'qon shahrida o'ziga xos an'ana tarzida davom etib kelmoqda. Juda ham ko'p oilalarda onalaridan, buvilaridan meros qolgan ushbu hunar turi bilan ayollarimiz shug'ullanib keladilar va oilaviy byudjetga ham o'ziga xos ahamiyat kasb etadi, chunki bu narsani bozorga olib chiqib sotilsa, hamisha ro'zg'or uchun kerakli mablag' topiladi. Zalimizda misgarli buyumlar ham namoyish etilgan. Bularni orasida milliy samovarimiz mavjud bo'lib, juda ham ko'pchilik tomoshabinlarimiz, juda ham ko'pchilik shu Rossiyaning Tula shahrida ishlab chiqarilgan samovarni ko'z oldiklariga keltirishadi, samovar deganda. Lekin aslida biz o'zimizni milliy samovarimiz ham mavjud bo'lib, qizil misdan qo'yilgan, ichida tashqi ko'rinishi qumg'on sifat qilib yasalgan bo'lib, ichida morisi bor va bu morisiga pista ko'mirini cho'x holatiga keltirib, moridan tashlangan va suv qaynatib ichilgan. Tagida esa panjarasimon naqshi bo'lib, ushbu panjarasimon naqshidan yaroqsiz holatga kelgan ko'mir mahsulotlari sekin-astalik bilan pastga tushib ketavergan va u o'z faoliyatini keyingi suv qaynash uchun davom ettirish mumkin bo'lgan. Eng qiziq eksponatlarimizdan biri va eng qadimgi eksponatlarimizdan biri hisoblanadi. Bundan tashqari misdishlarimizning ichida shabaka uslubiga xos bo'lgan oftobamiz ham mavjud bo'lib, shabaka uslubi misgarlikda eng murakkab uslub hisoblanadi, chunki alohida misdan yasalgan idishni ustiga panjarasimon naqshlar bilan qoplangan yana bitta ikkinchi qavat idish qoplab chiqiladi. Bu albatta juda ham murakkab uslub hisoblanadi misgarlikda. Xulosa qilib aytganda, jomi masjid nafaqat o'zining qiyofasi, balki tashkil etilgan mo'jaz eksponatlari bilan ham e'tiborni tortadi. Chunki birgina ushbu majmuada amaliy san'atga daxldor bo'lgan Qo'qon shahrining butun bir tarixini ko'rish mumkin. San'at esa hech vaqt eskirmaydi. Qaytaga yangidan yangi uslub va tamoyillarga asoslangan holda rivojlanadi, ravnaq topadi.